Emojilarda o'ynaymiz, описание beramiz ularga. Katta. A, kulayotgan, qanday qidirgan borku. А, undimda капля si bo'lib kuladigancha. Kulayotgani pastida tishi yo'q, qanday qidirgan. Uyalib, yuzi qizarib turgani kulib. Ani yig'lab kulayotgan borku, mana ikkita ko'z yoshi chiqib turgan. Qilib yig'layotgan, yoshsiz yig'layotgani. A, ani kulib yig'layotgan, ani kulibda yosh oqib turgan bo'ladi, ani emotsiyasi lekin kulayotgan bo'ladi. Yosh bilan, daryo yosh bilan yig'layotgani. Maymun mana bundog'i. Maymun bundog'i. Maymun bundog'i. Odam bundog'i. Voy, Qanaqasi? Bundoq. Ha, ani пол farqi yo'qda, какашка niki. Trenddagi номер один. Ha. Ha, anaqa fu qilib turgani bor. Anaqalar boshlama. Ha. Ha, mana bundoq o'ylab turgan, voy. Mana bundoq bo'ldi, Qilolmay yog'i, mana qoldi. bundoq bo'ldi. Yo, mana bundoq o'ylab turganda, ana binokli bor demoqchi edi, emoji ko'p edi hali просто. Man bu anaqa qilib qoldi. Gapirishga vaqt ketib qoldi. Layk. Qolib ketgan emotsiyalarni kommentga yozinglar. И подписка. Xayr.